Lamella degan shokolad chiqqan. Buni rosta kamiga idealno, sifati juda ham zo'r. Lamellani kim yaxshi ko'radi, bilasizlarmi? Lamellani yaxshi ko'radigan odamlar birinchi o'ringa buni halvoni yaxshi ko'radi-ku, turetskiy o'shalar. Bismillah. Buni dasturxonga qudamdanikiga tovuq olib borsangiz, lagan olib borsangiz, borkosh, patnis olib borsangiz, sovg'a olib borsangiz, sizni ketizdan gapiradi, paskuda shuni olib kelibdi deb. O'shalarni sindirib qo'yadigan Lamella brendi. Bemalol mana shundan olib, mana shundan kirib borib, yaxshimisiz? Assalomu alaykum deb suzilib kirsanglar bo'ladi. Bu uncha-munchasi yetolmaydigan hadya bo'ladi. Lamella brendidan. Buni ham atmetka qilib qoldiraman. Bemalol hadyalarni yetkazib beradi. Dostavka xizmatlari bor. Hadya qilishingiz mumkin. Voy, siz qanaqa onasiz deysizlar-ki, men ideal onaman mana. Ideal ona sovrinni olgan. Ideal ona 7-mavsumi yozsanglar chiqib kelar. 10 necha yil oldin qatnashganman. Mendan keyin bu ko'rsatuv yopilib ketgan. Rosta kulasiz. Mendan keyin ideal ona chiqmaganda, tushundingizmi? Shuning uchun chip-chiroylilarim Lamella brendini ham sizlarga tavsiya qilaman. Seriozniy katta qizlar o'zinglarni olib, sovg'alarni olib kirasizlar. Qalban bir gapza, men chip-chiroylilarim sizlarni ko'p bala yaxshi ko'raman. O'zimdan ham ko'p bala chip-chiroylilarim, jonkalarim.